Ijtimoiy tarmoqlarda avtoavariyaga uchragan haydovchi bilan bog'liq video ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Yuqori Chirchiq tumanida do'sti bilan poyga o'ynagan 2003-yil tug'ilgan yigit tezlikni oshirgan va boshqaruvni yo'qotishi oqibatida yo'l transport hodisasini sodir etgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati o'z munosabatini bildirgan va ota-onalardan farzandlariga nisbatan diqqatliroq bo'lishni va yo'llarda tezlikni oshirish maslikni so'ragan. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tuman hududidan o'tgan TOR-R15 Qiziltog' Parkent Yangi bozor avtomobil yo'lining 67-kilometrida haydovchi 2003-yilda tug'ilgan Parkent tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro tomonidan VAZ-2107 rusumli transport vositasini boshqarib ketayotgan vaqtida rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi beton to'siqqa borib uriladi. Natijada haydovchi Yuqori Chirchiq tuman markaziy shifoxonasiga yotqiziladi va ko'rilgan muolajalarga qaramasdan markaziy shifoxonada vafot etadi. Hozirgi kunda Yuqori Chirchiq tuman huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.